Assalomu alaykum. Chimyonus kanalining aziz obunachilari, zo'riqinda biz kuzatib borayotgan birodarlar, akalar, ukalar, barchalaringizga saydulayom juma kuni muborak va barakatli bo'lsin. Sana kuniga 13 sentyabr 2024 yil biz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumani Nurafshon mahallasidamiz. Akalar, Nurafshon mahallasida sotiladigan 2 qirg'izon poroda oq quloq tumshuq sigirlar bor. Birini bolasi Navoz, ikkinchisi bolasi G'onajin. Shularni e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariya fikrlaringizni bildiraverasizlar. Kanalimizga mehmonlar, ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lishdi yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolar muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Akalar, sigirlarni yetalab ko'rsatib, narxini aytib beraman. Luboy mahallangizda birorta olib sotar bordir, to'g'rimi? Sigirga ahli yetadigan odam bilan kelib ko'rib olaverasizlar. Bu narx aytaveradi, sizlar ham so'rayverasizlar. To'g'rimi? Foyda qilsa sotadi, foyda qilmasa mollarni boqqa yuraveradi. Bo'g'ozni nima deymiz? Foyda qilsa sotamiz aka. Biz maqsadimiz tirishchilik. Bozordan olgan dursan? Bo'g'ozlikda bozordan olganmiz. Endi tug'sa foyda qilsa sotamiz biz. Bo'ldi, yetala, qaysini yetalaysan? Olaganingizni. Baravar yetalaylikmi yo? Ha, bittadan yetalaveraylik. Bittadan. Keling, birinchi tishini ko'rsating. Siz tishini ko'rsataylikchi. Men hali bilmadi, ko'rsatmanglarni. Ko'r kure. Qayerdan bildingiz? Mod barsharasidan bildim. Mana ikkalasi 8 ta to'kis. Siz kechroq qochgan ekan-a? Agar nima bo'lsa, ikkinchisi bu yo'lmasi uchun yo 2 yo 1. Mana sigir. Mana kerak. Nima dedi? 8 kure. Katta och. To'g'rimi? 8 kure. Yaxshi, yo 3 yo 4 mana sigir. Mana bolasi birinchidaniki. Novos. Novos. Buniki novos, buniki g'onat. Tez hop, videoda uzmasdan tez hop yetalamay qara shoru. Narxini aytib, menga qara bola. Voy aka. Tez hop, tez hop, tirs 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 qilamiz. Akamalarga yordam berasiz. Bolasini yetalasiz. Bo'yini aytaman, bo'y 35 plus minus. Bo'y dorsa kerak emas sigir bor-u. Birinchi tug'ishdi, hali. Ha? Yoshda ham. Birinchi bolasi, uzun. Olib keling bola. Akalar, soat 11 dan o'tdi. Juma kungi soat 11 dan o'tdi. 11 11 25 bo'pti akalar mana. 11 dan 25 minut o'tdi. Ko'rindimi? Ha. 11 dan 25 minut o'tdi. Mollar dimlandi anchagina. Ha, endi ertalabdan 7 ta sog'iladigan mol 12 bo'lyapti, to'g'ri. Ha, uni 11 yarim bo'pti. Ha, 11. Mana qara, u bitta yeni emib qo'yibdimi? Emib qo'yganda emib o'tdi. Ha. Ha, yeyishini ko'rib olinglar mana. Hozirni pokillatyapti. Mana, mana yelni yeb qo'yibdi, hozir sog'ish jarayonida shuni ham bunday sog'ib ko'rsatib beramiz. Ha, hamma yerda emizib turib, e'tibor berib turasizlar, shunga sut chiqadi, ko'rasizlar, xudo xolasa. Suvna kelib chaqayapti. Yeyishini ko'ryapsizmi? Ha. Anjoni sog'. Sog'lom. Bir Anjondan o'sha kuni shvetlar chiqarodim. Ko'pchilik so'radi, shvetdan yana chiqarasizmi deb. Endi hammasining nomerini bilmaymiz-u. Mana aka chiqaryapmiz aka, qo'ldan kelgan. Akalar, o'sha mahallangizda bordir, ko'changizda bordir, qarindosh urug'ingizda bordir. Eng oson usuli shu, to'g'rimi? Shu aka. Shu bitta mol purush bilan, sigir purush bilan kelib olib ketaverasiz. To'g'rimi? Ha, kelib olishaveradi uy joyimizga. Qashqaqa, nimaga siz hali bo'la, unday dedi, bunday dedi. Bas o'sha mol purush o'zi ahli yetgancha savdo qilib olib beraveradi. To'g'rimi? Kimdir boryapti, bo'layotgan narsani aytadi, borgandan keyin mol yaxshi yoki bir nima chiqsa, yaxshi chiqsa ham qimmatroq qaytarib bergisi kelib qolyapti. O'sha uchun mol purush bilan kelsa, to'g'rimi? Ahli yetgan odam bilan. O'shanda zo'r bo'ladi. Ko'rsatib olishaveradi. Ha, xafagarchiligi yo'q. Mana bolasi aka. Mana bolasi, necha kunlik bola? 1 haftalik bo'ldi. Ha. Narginiki 6 kunlik bo'ldi, bu 8 kunlik bo'ldi. Endi Akmal aka, bunda yetalanchi. Qaqa yetalang, akam to'ydan chiqyaptilar hali. Kulturni kiyibdi, ko'shib. Shu doppisi qachon doppi kiyar ekan bu aka, hayronman. Hali o'zim bitta ma'lum doppi olib beraman sizga aka, zo'ridan. Doppa nimadan? Bo'ldi. Nima bo'ldi? Ovozcha aka mana hozir aka. Yeyishini qarama. Nech bo'l? Bo'layotgan qilib bitta narxat oluvchi o'zi kelib so'rab talashaveradi. So'ramayman bu. 24 kami bor aka. 24 million kami bor. Nechta suti bor? 15 ta suti bor. Yo, ikkinchi bolasi yo birinchi bolasi? Hop. Ha. Ha. 4 kure. 15 ta bas. 10 litrga olaveringlar. Uzil kesil. 10 litr. 10 litrga olishdi. 10 litr suti bor. 24 million kami bor. Uzil kesil. Molni bori shu. Qirg'iston poroda oq quloq tumshuq qaymoqli variantidan. To'g'rimi? Kasal bo'lsa, ichib yemasa, ichmasa, bunaqa qil, yemasa, menga qarang, bunaqa qil, yemasa,
paqirda suv ichmasa qataroqga beraverasizlar. Ha, ko'ryapsizmi? Bo'ldi, tort bola, tort bola. 24 million kam bor, savdolashasizlar. Tirs tirs tirs. Bu yoqqa ket, to'zman to'ralayin, sog' ko'rsatib beramiz. Nima deding bo'ta? Nima deding bo'ta lo'g'im? Ha. Eng oson yo'li, eng zo'r yo'li o'sha bitta savdogar bilan kelib savdolashib olib ketaverasiz. 3-4 so'm foyda qolsa bo'lar ham sotadi. Tem bo'lsa agar yo'l kira mashina bilan kelsalaring nima deydi? Anchagina o'tib beradi. To'g'rimi? Kelishtirib beraman aka. Ha, kelib 500 ming, 1 million zakalat berib, adresda aytib ketaverasizlar, qarayna olib borib beradi. Pul bilan kelishlaringiz ham shart emas. Cho'ntaklaringizga ham pul solib kelmanglar, avora bo'ling. 1 million pul bilan keling yo 100 dollar bilan. Ishingiz bitsa bitta, bitmasa nima deydi birachik? Yech ana. Yech birachik. Bolasi g'onasini ko'rsataylik. Yelinlar, qarang buni. Qasi sog'aydigan. Men buni kelib yetinda sog'ib ko'rdim. Yaxshimi bo'ladi? Aka. Mol yuvosh. Ha. Mol yuvosh deyapti. Buni ayol kishi soqqa o'rgatgan. Hozir yuvosh molga ham arqon baylab sog'ar ekan, tepadigan molga ham arqancha baylab sog'ar ekan. Dumini ham, ayog'ini ham baylab olar ekan. Men to'g'ri keldim. Uni sog'dim, buni sog'dim. Te turdi ekan mol. Yuvosh mol o'zi asli paqqa qo'y sog'sangiz bo'laveradi, bekishi va. Ha. Prosta u ayol shunga o'rgatgan ekan. Ha. Ayağını bayılır. Geçmiyorsan mı bolasın? Bolasın geçin Akmelek'e. Akmelek'e çarçarsız da oturup öyle yapsın. Üçülerde bozor geçti tuttu. Haa. Üçülerde. Uşan yok olsun. Eğer kim yanımı yok bana bayılır. Koy bana ki. Bolanı koy bana. Yalpızı yaptı mı? Yalpızı. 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 Yo'l qizdi ham boshqani. Menda faqat tanjoni sog' mol bo'ladi aka. Ha. Shunaqa yeydi. Ha. Yeb ichi tanjoni sog'. Bo'ldi. Endi men ajriqlar yetalar, ajriqqa yetalar, ajriqqa. Mana jani qo'yma. Mana bo'lay, bolasini aqqasin. Hop, yur. Bo'y buni bo'y 125 plus minus. Tort. Yur. Tort buni narxini tezob-tezob sog'ib ko'rsatib beraylik. Tez-tez ishni qilaylik. Ha. Shohruxxon. Bolasi qonaji. Bolasi qonajinchi. 3mi 4mi? Endi mana shu sigir. Nechta suti bor? Bizga 3-chisiga bo'g'oz deb sotgan egasi. Ha. Mana tug'di bizda qonajini, o'zi sog'ib ichyapti. Nechta? 10 ta berilaveradi bu yer. Ha, 10 tadan oshiq mollar. Ha, biz 10 ta deb qo'yar. 10 litr deyapti. Su 10 litr, bugun 300 ga kiribdi. Men balo hamma mol 10 litr deyapti. 10 litrdan ko'p beradi bular. Akmalga 2 litrni bekalashgan, 2 ta topib qo'ygan aka. Mashmut tutib ketding deb qoldi aka. Shatta boru. Mana qoching. Ko'sta emas, yaxshi. Yer ichi tanjoni sog' qo'y aka. Bo'ldi, torting aka. Nech bu? Nech bu? Sut ozroq aytsang, ko'proq sog'sang xursand bo'ladi to'g'ri odam. Yo'g'i odam-da. Hozir siz 10 litr deyapsiz, men 15 litr sog'ayapman. 10 litr su bormoq shunchami deydi. An. Yalpi ziyapsam ishonmaganlarga mana. Yev ichib maz olmoq. Ha, bo'pti, nech bir? Nech bir? 21 kami bor. 21 million kami bor. 21 million kami bor. 20.5 millionda shuni. Bo'ldi, 20.5. Yo, 20 million degan kelyaptimi? Yo, 20.5 million degan keldim. Siz sazoyingiz o'lmasin dedim, aka. Men 21 million deb qo'yib yubormasan? Yo, jon, 20 millionga beraman, gap. Yo, na beraman deb kesmaydi savdogar. Kami bor degan. Aytyapsiz-ku mana, kami bor, 20.5 million kami bor. Yo, 20 milliondan ham o'tib berasan. 20.5 million kami bor. Men mol yuvoshmi? Bo'ldi, 20 millionni pastda bitta haqda hozir ko'ngil to'q qilinglar. Kelib savdolashaverasizlar. O'sha gapim gap. Eng zo'r yo'li o'sha bitta sigir qo'shib olib kelasiz. Topasiz. Xo'p, ke, bela ketdi, sog'. 20 millionni pastda o'tib beraman haqda hozir. Zo'r bo'ladi, ketdik. Yetali. Sog'ilishlarni ham ko'rasiz yana. Yo, rasmga olaylik mollarni. Olib chiq ikkovini ham. Ikkovini ham olib chiq, rasmga olaylik. Nari molga ham yechingda. Hop. Yemiz aşini ham. Em qo'ygan yemiz aşini. Mana o'zi em yotdi. O'shani ko'rsatib qo'yaylik emganini. Ha. Bo'ldi. Sog'ib qo'yma, sog'ib qo'yma. Yo'q. Qanaqa? Hammasi ishlaydi, hozir ekan. Nomering necha? 90 91 li. Ha. 120? 120. 0396. 0396. Olib keling, paxta. Tez. Qasho baro. Bolasini baylab oling. Oling. Bolasini oling akmal aka. Tezob. Hozirga ham shashilyapti.
qara. Bu hammasi. Ashu o'zim ko'rsatib yurgan uni qo'ygandi mana akalar, mana shu uni qo'yibdi bitta. Ko'rvanglar, ishonarli bo'lish uchun mana. Ko'rdinglar. O'zining sarig'ini ham ko'rsatmasin, yaxshi. To'g'ri chiqdi. Nima dedi? Kim olsa ham uyga olib sut beraman deydi-da, nima deydi? Qaymog'i, qaymog'i. Qaymog'i nima deyapti, qaymog'i? Oddiy idishga quyib beraman, olib ketasiz. Ha, o'zim aytib kommentariy yozib yuboraman. Akmal aka, boring. Akmal aka. Ha. Baklashka olib chiqing. O'shanda aytamanki, bizga kerakganingizda bitta 5 litrli baklashka sovib oling aka. Hech kim sut bermasa ham men quyib beraveraman. Gap yo'q, gap. Kim bo'lasan, men? Bo'ldi, gap yo'q. Xo'p, hurmatli birodarlar, aytilgan narxlar muhim emas, kelib savdolashib, talashtirib olaverasizlar. Biroq hazillashyapmiz biz bu savdo bilan, prosta. Bo'ldi, mana ko'ringlar. 1-2 uni sog'ib ber. Sog'ro. Bilandimi? Ha. Ha, jubla. Xudo xolasa uzoq yillar sigir qilasizlar inshaalloh xudo xolasa. Yaxshi sigir bo'ladi. Xo'p, akalar mana mol qimillagan yo'q, bor-ku. Qarang. Yuvosh bo'lsin, bolasidan uvos bo'lsin. Mana boyagaligi buzoq yem qo'ygan sigir. Joyi mana. Puling olgan? Mana to'rtalasi ham bir xil bo'ldi mana. Mana shuni buzoq yem qo'ygandi, mana tushyapti. Bexavotir, xotirjam kelib savdolashib olib ketaverasizlar. Bo'laveradi. Bo'ldi qil, yerga to'kilyapti-da bola. Ha, u ayaqa suvdaniki u bo'lmaydi u. Boshqa baklashka olib chiqing, aka, quyib beraman. Hali Fanta Cola baklashkasidan olib chiqing. Mana uni yidiramiz, endi buni sog'amiz. Telefonaqa meni aytib ket. 91-120-0396. Telegram, WhatsApp bor. Lakasa tashab beradi. Yo'q, Telegram. Ha, Telegram orqali lakasa tashab beradi, kelib ko'rasizlar. Olib ketaverasizlar. Okey to'g'ri. 500 ming berib ketaverasizlar, orqali nomora beradi. Bo'lardimi? Yaxshi bo'ldi, aka. Bu molni keldim, men uni sog'dim, men uni sog'dim, indamadi. Voy, yuvosh mol aka. Prost o'rganib qo'ygan, xolos shunga arg'am chop chiqqan. O'tirib, sog'argan stolchani qo'y. Ha. Dumi bilan ham urmaydi deydi, sutga ham tegmaydi, dumi deyapti. Egasi eshitib turgan bo'lsa, men o'zim asli bu molni oltaradan olganman. Oltariqdan? Oltariqdan olganman bu narsani. Bo'ldi. Bog'la. Arg'amchini olib beraymi? Bo'g'ozligida. Ma. Ha, nashna, yangi baklashka olib chiqing aka. Mana. Olib keling arqon. Deb qilasizmi? Ha. Deb qilasiz? Deb qilib o'ylab qo'yamiz. Bo'ldi. Necha naqa joyi yo'q. Bela qo'y. Bo'ldi. Paqirdo bilan. Paqirdo bilan. Ana baklashga buraveradim hozir aka. Buraveradim. Sut beraman deysizlar-ku, yo'q deymanmi? Obin, obin, obin. Sut beraman deysizlar-ku, yo'q deymanmi? To'g'rimi? Yo'q. Katta kanistrga quyib beringiz, katta kanistrga quyib beraman aka. Sut naqa bas. Agaraga pilla olib chiqing, pillaga olib chiqing. Ha. Ko'rdingiz-a? Ha. Go'shmi? Ashatda tur ko'rsatib beray, nima deding? Ha, ketdi. Sog' vazirlar. U yerdan qo'qib ketmasa bo'ldi. Ha. Bo'ldi. Berilarni. Sog' berilarni. Ketdi, ketdi, qozon, ha. Yuzni sog'adir. Akmal aka, qani sona chaqiyapti-mi o'g'li? Sog'. Bir oldini bitan sog'ini. Bunimi? Ha. Hammasi ishlaydi, aka. Bo'ldi. Ko'rdingizmi, yuvoshligiga o'zingiz amin bo'ldingizmi, aka? Bo'ldi, sog' bo'l. Xo'p, hurmatli birodarlar, sog' bo'lgandan keyin sotib qo'yaman. Nomerini aytdim, salohada bo'ladi. Sotasiz. Xo'p, hurmatli birodarlar, mana sog' bo'ldik. Turaver. Turaver endi.
Ha, bolasiga ko'pda bu, qop ketsa. Hop. Mana. Opcha bakilashga, ikkov bakilashga qo'yib beraylik. Qoch, Jakub gapirdingda shu bakilashgan. Tehona qamlari nechchi? 91 li. Ho, emiyat, bozolar qo'yib yubor. 91 li. 120. 0396. 0396. Telefon qilib, talashib, tortishib, savdolashib olaverasizlar. Akalar. Mana. Shoshilmasdan kelib, bemalol ko'rib, mana mo'ldi ko'rib, mana qarang. Mo'ldi qarang. Birinchi mana shu molni sotiladi. Xudo xolasa. Ikki mol bilan sotiladi. Ayb yo'q. Yo'q, sotilsin-u, yo'q. Xudo xolasa, mana shu mol ham yosh, ham bo'ydor, ham bolasidan voz. Kimga qanaqa? To'g'rimi? Xato va kamchiliklar, ha, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qadringiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun qolaversa, yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling. Unutmang, biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar.